Videoda reklama yokluk için like bosishni unutmayın. Tabiatning go'zalligini ta'riflash uchun so'z ojizlik qiladi. Bu quyosh botishlari, tog' manzaralari, o'rmonlar. Ammo tabiat har doim ham bunday yoqimtoy emas. Ba'zida xavfli hodisalar yoki keng ko'lamli ofatlar orqali xarakterini namoyish etadi. Bunday dahshatli manzaradan ham umuman olganda rohatlansa bo'ladi, lekin faqatgina ekran qarshisida o'tirgan holda. Bugun biz sizlarga aynan shunday imkoniyatni havola etamiz. Bularni ko'rganingizdan so'ng Alloh taolaning qudratiga yana bir bor shohid bo'lasiz. Demak, assalomu alaykum. Ushbu roligimizga like bosib, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Loy oqimi. Ushbu kadrlar Global News suratga olish guruhi tomonidan Kanadadagi provinsiyalardan birida olingan. Jurnalistlar loy oqimi to'g'risida reportaj tayyorlash uchun bu yerga yetib kelgandilar. Bir kun oldin ushbu dahshatli tabiat hodisasi 5ta uyni yer bilan bir qilib yuborgandi. Endigina kamerani sozlab bo'lgach, ular shubhali tovushni eshitdilar. Qirg'oqdagi ushbu odamlar nima sababdan shoshilayotganini anglayotgandirsiz. Oradan bir necha sekund o'tib ushbu dahshatli tovush qayerdan kelayotgani ma'lum bo'ldi. Bu yo'lida uchragan barcha narsani olib ketayotgan yana bir loy oqimi edi. Loy oqimi toshlar va har xil axlatlar daraxtlarni xuddi gugurt cho'pidek sidirib yuborayotgandi. Bu qanchalar dahshatli kuch ekanligini tasavvur qilyapsizmi? Bu kichkina kater so'nggi soniyalarda qochishga ulgurib qoldi. Ushbu ko'chkiga sabab uzoq vaqt yoqqan yomg'ir va kech erigan qor bo'ldi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, aynan ushbu omillar dahshatli ofatni keltirib chiqargan. Hukumatning keyinchalik bergan ma'lumotiga ko'ra, vodiyda qalin daraxtzordan iz ham qolmagan. Ko'chki go'yoki kimdir o'rmon bo'ylab ulkan ustara bilan o'tganday qilib, yalang'och jallikni qoldirdi. Xitoydagi suv toshqini. To'g'ri, odamzod ko'p sohalarda tabiatni o'ziga bo'ysindira oldi, lekin ba'zida tabiat ham tabiiy hodisalar yordamida Alloh taolaning qudrati qanday ekanligini uqtirib turadi. Oddiygina yomg'ir nimalarga qodir ekanligini ko'rib qo'ying. Bir qarashda bu ertadan keyin filmining qirqib tashlangan qismi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin afsuski, bu haqiqiy kadrlar va unda oddiy yomg'ir haqiqiy falokatga sabab bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Mahalliy meteorologiya xizmatining bergan ma'lumotiga ko'ra, so'nggi 8 soat ichida Inchan okrugida 206,5 mm yomg'ir yoqqan. Odatda bir oyda ham bunchalik yomg'ir yog'maydi. Ko'chalar bir zumda daryoga aylandi, odamlar, mashinalar va hatto avtobuslar ham suzib yurardi. Avtobus nima bo'libdi? Ushbu dahshatli oqim butun boshli uylarni olib ketayotganiga bir qarang. Suv sathi shu qadar ko'tarildiki, ko'priklardan birining ostiga yuk kemasi tiqilib qoldi. Qutqaruvchilar uni xalos etish uchun biroz cho'ktirishlariga to'g'ri keldi. Birgina suv toshqini tabiat uchun kamlik qildi va bir nechta tumanlarda yer ko'chkilari kuzatildi. Ushbu mashina haydovchisi bazor sakrashga ulgurib qoldi. Yomg'irdan umumiy hisobda 2 million 600 mingta odam jabr ko'rdi va 1300 dan ortiq uylar vayron bo'ldi. Ekvadordagi yer qimirlashi. Umuman Ekvadorda odamlar kichik yer qimirlashlarga o'rganib qolganlar. Bu yerda har doim yengil silkinishlar bo'lib turadi. Shu sababli qimirlayotgan qandillar va qaltirayotgan onalar bu yerda hech kimni dahshatga solmaydi. Shundan kelib chiqib, mamlakat poytaxti bo'lmish Kitada yengil silkinish boshlanganida uning aholisi unchalik ham xavotir olmagandi. Lekin silkinish to'xtamay, aksincha yanada kuchayib borganida vahima boshlanib ketdi. Kitada zilzila 40 soniya davom etdi, lekin haqiqiy falokat epicentrga yaqinroq bo'lgan shaharlarda ro'y berdi. Ekvador uchun bu 1979-yilda ro'y bergan yer qimirlashdan keyin eng kuchli zilzila bo'ldi. Moslamalar 7.8 balli tebranishlarni qayd etdi. Bu qanday dahshatli oqibatlarga olib kelganiga bir qarang. Epicentrga eng yaqin bo'lgan Pedernales shahridan asar ham qolmadi. Epicentrdan 300 km uzoqlikda joylashgan Guayaquil shahrida esa ko'prik qulab tushdi. Bundan tashqari silkinishlar hatto qo'shni Kolumbiya va Peru davlatlarida ham sezilgan. Lekin ushbu ofat kuchi haqida eng ko'p ma'lumotni ushbu surat beradi. Zilzila yo'lni xuddi peshini kabi ikkiga bo'lib yuborgan. Suvdagi tornado. Ba'zi odamlar suvdagi tornadoni umuman xavfsiz deb hisoblaydilar va hech narsadan xavotir olmagan holda qirg'oqda o'tirib, ushbu ajoyib tomoshadan bahramand bo'lish mumkin deb o'ylaydilar. Lekin tornadoning ushbu turi siz o'ylagandan ko'ra ancha dahshatliroq. Birinchidan, u umuman kutilmaganda va juda tez paydo bo'ladi.
Ikkinchidan esa girdob xohlagan vaqtida quruqlikka o'tib ketishi va oddiy tornadoga aylanib ketishi mumkin. Agarda Janubiy Karolinadagi plyajga tashrif buyurgan odamlar bu ma'lumotlarni bilganlar dedi, ular ertaroq qochishning harakatini qilgan bo'lardilar. Natijada ular so'nggi daqiqalarda qochib qutulishga majbur bo'ldilar. Bir necha sekund ichida yengil shamol dahshatli tornadoga aylanib ketganiga bir qarang. Xullas, agarda dam olish vaqtida shunday holatga guvoh bo'lsangiz, darrov xavfsiz joyga yashiring. Uylarning vayron bo'lishi. Eng achinarlisi tabiat bilan kelishishning iloji yo'q. U go'yoki har qanday his-tuyg'udan mosuvo bo'lgandek va ba'zida shunchaki ko'ngilxushlik uchun tartibsizliklarni amalga oshiradigandek. Sen bir necha yil vaqt sarflab yangi uy qurdingmi? Kelmen uni bir necha sekund ichida bir uyim vayronaga aylantirib qo'yaman. Braziliyaning Azasio shahrida aynan shunga o'xshash hodisa ro'y bergan. Ushbu kadrlarning muallifiga onadan ro'parasidagi tepalikning yeri go'yoki yurayotgandek ko'rindi. Bir lahzada yer ko'chishi bir nechta oilani boshpanasiz qoldirdi. Mutaxassislarning aytishi, maxsus moslama yordamida bunday ko'chkilarni to'xtatish mumkin, lekin har bir tepalikka bunday moslamalarni qurishning ilojisi yo'qda. Avtobus va yer ko'chishi. Tabiiy ofatlar hisobida g'alabalar ko'p ekan. Odamlarning g'alabasini ham tomosha qilishga nima deysiz? Buning uchun biz Hindistonning Uttarakhand shtatiga yo'l olamiz. Guvohlar kuchli yer ko'chishi avtobusning yo'lini to'sib qo'yganini suratga olishga muvaffaq bo'ldilar. Oqim yuqori tezlikda tepalikdan tushardi va yo'lning bir qismini yuvib ketgandi. Biz bu yerda avtobus haydovchisi orqaroqqa yurganda yaxshi bo'lardi deb hisoblaymiz. Chunki ko'chki ulkan daraxtlarni tomiri bilan sug'urib yubormoqda va shu sababli avtobus uning uchun oddiy o'yinchoqdek gap. Lekin ruldagi haydovchining rejalari boshqacha edi. U oqimni jilovlab ekstremal tushishga qaror qildi. Haydovchining mahoratiga qoyil qolmay ilojimiz yo'q. U muvozanatni saqlay oldi va deyarli tik qiyalikdan ehtiyotkorlik bilan tusha oldi. Bitta ham yo'lovchi jarohat olmadi va yagona muammo shunda ediki, endi avtobusni yuqoriga olib chiqish kerak edi. Kutilmagan qulash. Dunyoda ko'plab muhim va mas'uliyatli kasblar mavjud va haydovchilik ham ular qatorida. Hatto hammasi yaxshi bo'lsa ham haydovchi hushyorlikni yo'qotmasligi zarur. Mana buni tasdiqlovchi bir misol. Bu voqea Xitoyda yuz bergan. Ushbu haydovchi ichida 15 ta yo'lovchisi bo'lgan avtobusni tunda minib ketayotganda yo'l bombish edi. Nima ham sodir bo'lishi mumkin? Biroq haydovchining yo'lda yotgan bir uyum toshlarga ko'zi tushdi va to'xtab yo'lning xavfsizligiga ishonch hosil qilmoqchi bo'ldi. Uning xushyorligi hammani dahshatli halokatdan qutqarib qoldi. U to'xtashi bilan shundoqqina avtobus oldiga o'nlab ulkan toshlar qulab tushdi. Bu vaqtda haydovchining nechta sochi oqarib ketganini faqatgina taxmin qilish mumkin. Bu toshlar mashinani bemalol izg'ilab tashlagan bo'lardi. Haydovchining e'tiborliligi albatta mukofotlandi. U o'z ish beruvchilaridan mukofot puli va qutqarib qolingan yo'lovchilardan cheksiz minnatdorchilikni qabul qilib oldi. Qizni oqim olib ketdi. Ogohlantiramiz, hozir haqiqatan ham hayajonli kadrlarni tomosha qilasiz. Lekin avvaliga buni kelib chiqish sababini aytib o'tamiz. Siz hozir Xitoyda to'xtovsiz yomg'ir yoqqani nimalarga olib kelganini ko'rishingiz mumkin. Kuchli yomg'irdan ayniqsa Xuanzian okrugi ko'proq jabr ko'rdi. U mamlakatning janubida joylashgan. Mahalliy daryodagi suv sathi anchagina ko'tarilib ketdi, bu esa kuchli suv toshqiniga olib keldi. Kuchli oqim daraxtlarni olib ketdi, binolarni vayron qildi va ushbu qizni hayotdan olib ketishiga bir baqiya qoldi. Daryo oqimi qizni qirg'oqdan oqizib ketdi, lekin u mo'jiza tufayli omon qoldi. Yog'ochga chirmashib olishning uddasidan chiqdi. U suvda vayronlar va har xil axlatlar orasida to'lqinlarda chayqalgan holda qancha vaqt bo'lgani noma'lum, lekin uni qanchalar qiynalgani va azob chekkanini tushunish mumkin. Holdan toygan qizni odamlar ko'rib qoldilar. Ular qizni bir ko'prikda kutib oldilar va unga qutqaruv halqalarini tashladilar, lekin qiz ularni ushlab qolishning uddasidan chiqa olmadi. Yaxshiyamki, sodir bo'lgan voqea haqida qutqaruvchilarga xabar berilganda, ular yengil qayiqlarda daryoga tushdilar va bechora qizni quruqlikka olib chiqishning uddasidan chiqdilar. Ulkan dol. Qoynihoy 2020 yil bizga ko'plab ko'ngilsiz surprizlarni tayyorlagan ko'rinadi. Umuman olganda dol Janubiy Afrika Respublikasida tez-tez uchrab turadigan tabiat hodisasi emas. Lekin ushbu tabiiy ofat mamlakatni qanday ahvolga solgani umuman aqlga sig'maydi.
Kvazula Natal provinsiyasi poytaxti Piter aholisi xotirjam o'z ishlari bilan mashg'ul edilar va kutilmaganda ularning ustiga osmondan kattaligi tennis to'pidek keladigan do'l yog'i boshladi. Odamlar shosha-pisha pana joyga yashirina boshladilar, chunki bu faqatgina tashqaridan qaraganda ajoyib ko'rinadi. Bunday muz parchasining bir donasi bemalol inson umriga zomin bo'lishi mumkin. Rasmdagi ushbu muz shallariga bir qarang kamiga ularning burchaklari o'tkir ekan. Axir bu haqiqiy qirg'in qurol-ku. Osmon 2-3 daqiqa mobaynida ularni sochib turdi. Ushbu vaqt ichida 18 ta uy jiddiy zarar ko'rdi. Ishdan chiqqan mashinalarni sanamasa ham bo'ladi. Lekin ulkan do'l oqimi tugagandan so'ng ko'plab odamlar ko'chaga chiqib o'ynay boshladilar. Biz ularning o'rnida shoshilmagan bo'lardik, chunki ona tabiat kutilmaganda yana tomoshasini davom ettirishi mumkin. Shuni qo'shimcha qilish kerakki, Jarning meteorologiya xizmati ushbu holat yuzasidan hech qanday izoh bermadi. Bizningcha u yerdagi barcha mutaxassislar o'zlarini yo'qotib qo'ydi shekilli. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.